Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост прицеп imiz tayyor bo'ldi. Kimga прицеп kerak bo'lsa, наличие da tayyor прицеп imiz bor. Металлик, мокрый, металлик ikki мост ni bir мост da yasab beraveramiz. Undan oldin adres aytib o'tsam, adres Samarqand Jomboyda. Ha, bu yoqdan kelishi Unzot, Manzotda o'tgandan katta trassaning ustida bu yoqqa o'tib ketsangizlar, bu yoqqa o'tsangizlar Toshkentga o'tib ketasizlar. Samarqand Jomboyda. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 1.30 ga 2 metr, решётка si olinib qo'yiladigan 14 lik Spark balon, амортизатор рессор bo'ladi. Решётка lar olinib qo'yiladigan qilib yasalgan, universal qilib bemalol заказ qilaverasizlar. Matizga, Damazga, Tikoga shunaqa kichkina mashinalarga taqsangiz bo'ladi. Mana bu yerda yana bittasi tayyori bor mana. 1.50 ga 2.50, решётка si olinib qo'yiladigan, taglari pol. Mol qo'yib yuklasangizlar ham bo'laveradi mana. 15 lik Lasetti balon, mana рессор lari, амортизатор lari mana. Амортизатор рессор bo'ladi, 15 lik Lasetti balon. Tayyor holatda. Наличие da bor. 1.30 ga 2 metr, решётка si olinib qo'yiladigan. Yo'q, yo'q, 1.30 ga 2.30, adashibman. 1.30 ga 2.30, mana tayyori bor. Швеллер da yasalgan 15 lik Lasetti balon, mana oldi taraflari. Oldida mana bunaqa замок chalar ham bo'ladi mana. Российский. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, tayyori bor mana. Adres Samarqand Jomboyda. Bu yoqdan kelishin Unzot, Manzotda o'tgandan katta trassaning ustida. Samarqand Jomboyda mana. Oldi tomonlari bemalol ko'rishingiz mumkin. Oldi tomonlarini заказ asosidan ham taxlab beramiz mana.